Partizan. Bugun men hammaga tanish mana bunday o'yinni o'ynab ko'raman. Nima edi bu? Ya'ni kiyik, echki bor. To'g'rimi? Albatta. Yashanglar obunachilar, yashanglar man. Biz to'p Yashanglar. Qayerda bor? Mana bu odamniki 6 kun. Kira qo'ylaylik. O'rta bor. Kira qo'ylaylik unga. Yordam bersa. Ke, bu yoqqa, bu yoqqa. Ikki odamlik. Kir! Billit kir. Billatdiki. Sen uch odamni qilsang bo'lar ekan. Kira qo'ymadingmi? Sen eshakda nimaga chaqirdim o'zi bu videoga? Nimaga chaqirdim? Videoni men olyapman-u. Ye, kir. Ikki odamlik. Xo'sh. Agar sen menga pulg'an tashlab bersang, Yo'q. tashlab berasan ha. Sen necha kun mana shu bolg'a bilan yurding? Mana shuning kallasini o'ldiringlar-da, obunachilar. O'ldiringlar-da. Kiryaptimi? Bu videoda hali choy yo'llayman ham bo'ladi. Yana eng Biz qizig'i, yana eng qizig'i Da. tug'ilgan kun. Ya. Uni hozir bizlarga qizig'i yo'q. Un muammo bor. Qaranglar. Nima? Obunachilarga ko'rsatdim uni. Sen ko'rmading. Ketdik, Muammo daraxt buda. to'ldir. To'ldir mana bu gulxanni. Qara Arsankrof. Ha. Men ikkala daraxtni ham chopyapman. Yo, bro, deshim kerakmidi? Qani chopil. Mana Buni men o'ynaganman, lekin video olmaganman. Sen ham menga o'xshab video olmagansan-da. Bu. Mana Stop, to'xta, men xarita yasadim. Obunachilar, bu o'yinni men juda ham yaxshi bilaman. O'ynaganman, to'g'rimi? Qansan? Men o'ynaganman ko'pgina. Sen o'ynamagansan. Hali ko'proq daraxt chopish kerakka. Daraxt chopish kerak. Men ketdim. Bo'pti, jo'ra. Mana bu yerda baliqxonami? Uning uchida esa ko'mir, ko'mirni ham yoqsa bo'ladi. Yo'q, menga kiyim tushdi. Diamond. Qayerda? Tin tin tin. Baliq o'laymiz. Baliq. Sen mana bu gulxanni o'yla. Gulxanni o'ylash shart emas. U gulxan shaqasiz. Ozgina qo'l to'ldirdim. Qani, hozir yana bir marta to'ldirishimiz kerak. Mana 3 o'zing level bu. to'ldirasan. 3 level bo'ldi. O'zim u tutmasa, o'zim baliq tutaman. U tutmaydi. U menga ishonmayapti. Men o'shani oltinli qilganman baliqni. Mana bu qayoqqa ekan? Ham bu yoqqa ekan. Ha, u mana, u mana. Mana birinchi bolakayni qutqarishimiz kerak. Yoki do'ppish. Do'ppish. Sen qadamingni mana shapkamni o'yla. Nana. Shapkam uchib ketdi. Voy. Bu juda. Voy, lekin o'lib qolamiz. Lekin Lucky Blockda, lekin o'lib qolamiz. Lekin o'lib qolamiz. Menda O'zim ikkita yo'q ko'mir edim. bor, ey. Va ko'p bala daraxtlar. Uning keyingi o'yinida masalan sandiqdan ko'mir ham tushadi. Yo'q. Mana shunday pishgan baliqni uzish nima? Yo'q, men bunaqa sandiq topdim. Mana shu baliqni ham o'zimga olaman. Ha, qo'tyapti, ey. Ya'ni men baliq tutyapman-da. What the hell? Bolta tushadi hozir. Hozir bolta tushadi. Mana senga nima dedim? Sho'q. Sen qanday qilib topding? Yonimga kelsang bilasan. Nima bilaman. Qani ko'raylikchi, qani. O'zi sen bu yoqdasan, ha? Da. Demak, o'sha yoqda. Qo'tyapti menda, ey. Shaqshaq tushdi, endi men shaqshaqingni olib qo'yaman. Right, daraxt. Бля. Yubi. Бля. Seni hech ham topolmayapman. Hech ham kechasi bilan to'g'izar. Va nihoyat topdim. Oltimas bolta, oltimas bolta, oltimas bolta, oltimas bolta, oltimas bolta. Jo'rajon, endi kulasan. Sen buni qayerdan olding? Qayerdan bo'lardi? Endi men ketdim, cho'chib kelaman. Daraxtlarda, baraqlarda voy. Salom, bratam. O'laman, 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 o'laman. Bu tosh. Shuncha buni. Men o'zimni Andan o'z nima tushganini aytaymi? Qara. Men senga men bu shaqshamni bersam nima bera olasan puli, iltimos. Man tushdi. Mening omadim keldi, endi hamma tarafda fuchin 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 qilib chiqaman. Mana deb topding. Bolta deb turishim kerak edi, senga ham tushardi. Mayli, mayli. Ko'rishamiz hali. Endi tashlab bo'lmaydi-da. Endi gulxanlarni sen to'ldirasan. Yo'q, sen. Yo'q, men bu katta daraxtlarni sen chop olasan de. Matapila chopiladi, senga matapila kerak. Vahu, men xursandman, men xursandman. O'zbekka baliq qoldirmayman. Artsam. Artsam craftga baliq qoldirmayman. Ana. Bittada chopiladi. Qanday mazada? Qani mana shunday ulkan daraxtlarni ham chopamiz. Ovqat qoldirmadingmi? Ovqat qoldi. Bunday daraxtlarni chopish qiyin ekan. Shuning uchun nimaga bittasini qoldirding? Bitta yetadi senga, umuman olganda umuman yetadi. Yetadi senga. Daraxt chopib to'ldir. Sen jiynashtirib ketasan, chunki senda 15 lik qolta bor. 15 lik qolta emas. Men ko'p daraxtlar chopdim. Menda 5lik hali. Mendadan 5lik. 5lik devatarda umuman jangga bo'lmas ekan. Lekin 5likda umuman jangga bo'lmaydi ekan, lekin 5 katta ekan, lekin umuman olganda 5. Yana ozgina kerak. Endi 5-levelgacha sen ko'tarasan, chunki senda qizili bor boltani. Hozir mening zardi o'ladi. Dardga qo'yib o'ynash kerak. Qani 3 ta daraxt chopdim. Yo'q, ana bitta, ana bitta, ana bu ko'rdim. Nimani ko'rsatdi? Do'stlar, bu kiyikdan o'zgarib echki bor bunda, echki. O'zgarib boryapti bu kiyik. Sizlar ham o'ynab ko'rgan bo'lsangizlar, o'ynanglar. Bu. Mana shu 4-levelga o'zim ko'tarmoqchiman. 5-level. Yo'q, hozir. Davay 39 ta bo'ldi. Katta daraxtlarni chopyapsanmi? Yo'q, kichkinalarini. Kattasini chop. Yo'q, kichkinasi qulay. Sen menga bolg'ani tashlab bermading. Shuning uchun men senga buni bermadim. Men bolg'ani tashlab beraman. Endi berishning iloji yo'q-da. Nimaga? Tashlab bo'lmaydi. Albatta, bo'ldi. Yo'q, sen menga nimaga ovqat qoldirmading? Ovqat qoldi shuncha. Ko'ryapsanmi? Men 4-levelga o'zim ko'taryapman. Sen ko'tarayotganim yo'q. 5-levelga. Ostida ana bunday bitonmi paydo bo'ladi. Albatta. Bu yerda boshqa daraxtda topolmaysan, do'stlar. Yo'q, obunachilar burada Lucky Block. Lucky Block'da emishimiz agar obuna bo'lsangizlar. Ba. Men qancha vaqt buni Bo'ldi, to'ldir. to'ldirmoqdaman. Sen bor sandiqlarni ochib ber, men to'ldiraman. Arsan MC. Lekin bitta ismi Arsan MC emas. Amma Va, o'l. O'ldi. Dadam. Ey, menga zachik berasanmi yo'qmi? Ana turibdi-yu. Hozir qaytaman. Do'stlar, obunachilar, hozir 1 minut qaytaman. Ne? O'qib bil. Tez zachik kerak menga, tez. Ochlik. Ochlik? Men qayerdan bilay sening ovqatingni ovqat. Baliq tutamiz deysan-da, Seni hech kim bosib ketmadimi? Ochlik muammosini hal qila olmaysan. Xo'sh, sen baliq tutishing kerak. Chunki Men sen snayperman mana. He? Mana. Ha, boshqa narsami? Mana. Menda ham ochlik. Bille, menda ochlikning 5-i. Ha, meniki Menda Elyor. Qutdi bille qotib qoldi. Hamma obunachilar, keyingi qismini chiqarishimdan oldin like, obuna bosinglar. Xayr.